Lolaning litsenziyasi yo'q. U oddiy fuqaro sifatida kuylayapti. O'zbek konsert Lolaning klipiga munosabat bildirdi. Avvalroq Nihol mukofot sovrindori Lola Yo'ldoshevaning klipi ijtimoiy tarmoqlarni portlatgan edi. Ijoddan uzilgan xonanda "Sevgingni ayt menga" qo'shig'i va unga ishlangan klip bilan qaytish qildi. E'tiborlisi shundaki, klip shunchaki shou-biznesning navbatdagi mahsuli emas, balki so'z erkinligi, byurokratiya va jamiyatdagi taqiqlarga qarshi boykot sifatida qabul qilindi. Ko'plab bahs-munozaralarga sabab bo'lgan va o'zbek jamiyatidagi ayrim holatlarni o'zida aks ettirgan ushbu videoklipga bugun 27 noyabr kuni prezident administratsiyasi huzuridagi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida Madaniyat vazirligi mutasaddilari bilan o'tgan matbuot anjumanida O'zbek konsert muassasasi rahbari Odiljon Abduqahhorov quyidagicha izoh berdi. Biz bu borada sizlarga aniq ma'lumot bermoqchi edik. Birinchidan, Lola faqat fuqaro sifatida klip chiqardi desak ham bo'ladi. Chunki qonuniy jihatdan qaraydigan bo'lsak, Lolaning litsenziyasi 2018-yil 29-avgustda tugagan. O'shandan so'ng u litsenziya olib faoliyat yuritmadi. U oddiy O'zbekiston fuqarosi sifatida klip chiqardi xolos. Klip chiqqanidan ertasiga Lola Instagramdagi shaxsiy sahifasida klip voqealaridagi ma'lumot 5 yil oldingi holat bo'yicha degan mazmundagi izoh qoldirdi. O'zbek konsert davlat muassasasi tomonidan kliplar bu tarzda qabul qilinmaydi. Bunday kengash faoliyati ham yo'lga qo'yilmagan. Ikkinchi klipining oxirida ham ko'rgan bo'lsangiz, litsenziya berildi deyilgan, ammo biz klipni ko'rib litsenziya bermaymiz. Shahnoza To'ramurotova. Kerak, aka nechta ishlatgansiz? 3ta ishlab. Soqolingizga ishlatgan 3ta, real narsa 3ta ishlab, 3 oyga yetdi aka. Telefoningizda rasm, eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kelin akamlar rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlari mana. Haqiqatdan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada o'tadigan ega bo'ldi. 2 yarim oyda, 2 yarim oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgani keldi. Ishlatdilar, 3 oyda mashinalarga yetib keldilar akam. Moskva, Peterda dostavkamiz bor. Bir soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsiz. Saida Mirziyoyeva tushlikni bolalar bilan qildi. Yuqoridagi surat e'tiboringizni tortdimi? Ha, adashmadingiz. U prezidentning to'ng'ich qizi Mirziyoyeva. U bugun tushlikni bolalar bilan qildi. Bugun 27 noyabr kuni Braille alifbosida chop etilgan O'zbekiston xalq yozuvchisi O'tkir Hoshimovning Muhabbat asari, shuningdek 8 sinf uchun fizika fani darsligi, 8-9 sinflar uchun kimyo fani darsligi, 10-11 sinflar uchun algebra va tahlil asoslari darsliklarining rasmiyatchilikdan xoli taqdimoti o'tkazildi. Ushbu tadbir O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 2-fevraldagi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi faoliyatini tashkil etish to'g'risidagi PQ 4151 son qarori bilan tasdiqlangan Ko'ngil ko'zi loyihasini amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritasi doirasida tashkil etildi. Tadbirda AOKA rahbariyati Toshkent shahridagi ko'zi ojiz bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maktab-internat o'quvchi va o'qituvchilari, shuningdek ommaviy axborot vositalari vakillari jami 80dan ortiq ishtirokchi qatnashdi. Agentlik direktori o'rinbosari Saida Mirziyoyeva o'z nutqi davomida hozirgi vaqtda mamlakatda davlat rahbari tomonidan ilgari surilgan va yoshlarni tarbiyalash hamda ularga ta'lim berish uchun sharoit yaratishga qaratilgan 5 tashabbusni amalga oshirish bo'yicha choralar ko'rilayotganini ta'kidladi. Ushbu tashabbuslarning muhim tarkibiy qismi kitob mahsulotlarini chop etish va tarqatish, aholi o'rtasida kitobxonlik madaniyatini oshirish, yoshlarda bolaligidanoq kitobga muhabbat uyg'otish, mustaqil fikrlash va keng dunyoqarashni shakllantirish hisoblanadi. Bu tadbir 5 tashabbusni amalda joriy etishda yaqqol namuna bo'ladi. Kitob insonning ma'naviy ulg'ayishida muhim ahamiyatga ega. Biz farzandlarimiz qalbida adabiyotga muhabbatni yanada mustahkamlashimiz, ularning mutolaaga bo'lgan qiziqishlarini oshirishimiz zarur, deydi tadbirning faxriy mehmoni sifatida ishtirok etgan xalq yozuvchisi O'tkir Hoshimovning qizi Yulduz Hoshimova. Shuningdek, Yulduz Hoshimova otasi va Braille alifbosida chop etilgan asar haqidagi xotiralari bilan o'rtoqlashdi.